AQSh prezidenti Donald Trampning mamlakatga 7 ta musulmon mamlakat aholisini kiritmaslik buyrug'i jahon bo'ylab katta tahdidlarga sabab bo'lyapti. Shu jumladan bugun Britaniyada ham Britaniya aholisi mana Downing Street, Britaniya bosh vazirining qarorgohi oldiga yig'ilib o'z noroziliklarini bildirishmoqda. Ularning noroziliklari shundan iboratki, Britaniya bosh vaziri davlat rahbari bo'la turib Donald Trampga qarshi o'zining noroziligini bildirmadi, ya'ni qat'iy bir tarzda tanqid qilmadi bu buyruqni. Shuning uchun Britaniya aholisi mana bu yerga yig'ilgan bir necha ming kishi aytayaptiki, Britaniyaning qadriyatlari, ya'ni tenglik, e'tiqod erkinligi va qiyinchilikda qolgan muhojirlarga yordam ko'rsatish va bag'rikenglik kabi qadriyatlar toptaldi deyishyapti. Shuning uchun mana bu yerga bir necha ming odam yig'ilib o'z noroziligini izhor qilyapti.